qimmatlamak eshitdilar. Bugungi mavzumiz aholining soni va uning dinamikasiga bag'ishlanadi. Mazkur mavzuni quyidagi rejalar asosida olib boramiz. Aholining soni va dinamikasi. Aholi soni dinamikasining nisbiy ko'rsatkichlari. Aholining davriy va o'rtacha yillik o'sish koeffitsientlari aholining soni va dinamikasini dunyo mintaqalari bo'yicha taqsimlanishi. Avvalambor aholining soni o'zi nima? Aholining soni biror mintaqada, davlatda yashayotgan aholining miqdoriy ko'rsatkichlaridir. Yoki aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, aholi bu ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir hududda to'plangan kishilar yig'indisiga aytiladi. Yoki bo'lmasa, ma'lum bir vaqtda, ma'lum bir hududda to'plangan kishilar yig'indisi aholining mutlaq miqdori deb yuritiladi. Aholi dinamikasi esa aholi sonining davriy o'zgarishidir. Ya'ni aholining yillar davomida, oylar davomida, davrlar davomida o'zgarib borishi aholi dinamikasi. Aholining soni dinamikasi deb yuritiladi. Eng qadimgi insonlar, ya'ni Homo sapiens bundan taxminan 50 ming yillar avval Sharqiy Afrika hududida paydo bo'lganlar. Shundan beri dunyo miqyosida aholining soni yildan yilga muntazam o'zgarib boryapti, ya'ni ko'payib boryapti. Aholining ko'payishi, ya'ni dinamikasini o'rganayotganimizda, aholining dinamikasi asosan uning mutlaq miqdori va nisbiy miqdori bilan baholanadi. Yoki aniqroq aytadigan bo'lsak, aholining absolyut soni aholining nisbiy soni bilan belgilanadi. Aholining absolyut soni bu ma'lum hudud yoki aholi guruhidagi kishilarning ma'lum vaqtdagi miqdori ifodasidir. Demografiyada aholi soni eng umumiy asosiy ko'rsatkich bo'lib, aniq bir davrdagi aholi miqdorini anglatadi. Odatda har doim aholining soni to'g'risida gaplar ketganda, aholi soni qaysi davrga, qaysi yilga yoki qaysi vaqtdagi miqdori muhim o'rin tutadi. Demografiyada aholi soni eng muhim asosiy ko'rsatkich bo'lganligi bois u har doim ma'lum bir sanaga, ma'lum bir davrga keltiriladi. Masalan, 1-yanvar, 1-iyul, ayrim hollarda 31-dekabrga keltiriladi. O'zbekiston aholisi uchun esa har doim yilning boshiga, ya'ni 1-yanvarga keltiriladi. Bu ko'rsatkichlarni butun yil uchun qabul qilib bo'lmaydi, chunki yil davomida, ya'ni 1-yanvardan 31-dekabrga qadar aholi sonida tug'ilish va o'lim hisobiga muntazam o'tkazib boriladi. Har bir hudud aholisining soni to'g'risidagi eng aniq, mukammal, mukammal va oxirgi ma'lumotni, ya'ni muxtasar ma'lumotni bu aholini ro'yxatga olish jarayoni natijasida olingan ma'lumotlar bo'ladi. Aynan ana shu aholini ro'yxatga olish natijasida olgan ma'lumotlar eng haqqoniy aholining dastlabki soni to'g'risidagi ma'lumotlar hisoblanadi. Aholi soni dinamikasining mutlaq ko'rsatkichlaridan tashqari, aholi soni dinamikasining nisbiy ko'rsatkichlari ham mavjud. Bular aholi sonining absolyut ko'rsatkichlarida o'ziga xos kamchiliklar mavjud. Masalan, o'rganilayotgan davr qanchalik uzoq bo'lsa, aholi sonidagi o'zgarishlarni aniqlash darajasining sifati shu darajalik kamayib boradi. Shuningdek, o'rtadagi davrlarning xususiyatlari to'la ochilmay qoladi. Bu borada aholi sonidagi o'zgarishlarning nisbiy ko'rsatkichlarini ko'rsatkichlar orqali aniqlash bunday holatda maqsadga muvofiqdir. Ularga aholining davriy o'sish koeffitsientlari, masalan, aytishimiz mumkin, ma'lum bir davrda o'sishini aniqlashda eng oddiy usul o'rganilayotgan davrning boshidagi aholi soniga nisbatan o'rganilayotgan davrning oxiridagi aholi soni necha foizga o'sganligini yoki oshganligini ifodalovchi ko'rsatkichdir. Masalan, O'zbekiston Respublikasi aholisi 1989-yil 1-yanvar ma'lumotida 19 million bo'lgan bo'lsa, 2000-yilda 24.5 million kishiga yetdi. Ushbu holatda ularning o'sish koeffitsienti 123.5%ga teng bo'ladi. Ikkinchi usuli o'rganilayotgan davrdagi aholi sonining absolyut o'sish sonini o'rganilayotgan davr boshidagi aholi soniga nisbati bilan aniqlanadi. Bundan tashqari, aholining o'rtacha yillik o'sish sur'ati va o'sish koeffitsientlari ham aholining nisbiy ko'rsatkichlarini ifodalaydi. Jumladan, turli davrlardagi aholi o'sish sur'atini taqqoslash uchun aholining o'rtacha yillik o'sish sur'ati va o'sish koeffitsientlaridan foydalaniladi. Buning uchun o'rganilayotgan davrdagi aholi umumiy o'sishi aniqlanib, logaritmlar yordamida tuzilgan maxsus o'sish va kamayish jadvali asosida
o'rtacha yillik o'sish sur'ati va o'sish koeffitsentlari topiladi. Buning uchun maxsus Ayrapetov avtorligida kitob bor. Aynan mana shu kitobdagi hisob-kitob jadvallari bor. Shu jadvallar orqali bu narsa topiladi. Masalan, 1989-2000 yillarda, ya'ni 11 yilda respublikamiz aholisining davriy o'sish koeffitsenti 123.5% ni tashkil etgan. Aholining o'rtacha yillik o'sish va kamayish jadvalidan 11 yil uchun 123.5% o'sganligini ko'ramiz. 11 yilda O'zbekiston aholisining o'rtacha yillik o'sishi aytaylik 0.5% ni yoki 2.5% ni. O'sishi esa o'rtacha har yili 0.5% ni tashkil etgan ekan degan javob topiladi. Buni endi o'sha aytganimiz Ayrapet kitobidan topamiz. Aholi yashaydigan joylar aykumeni, ya'ni yashayman, turaman so'zidan olingan bo'lib, yer yuzasining aholi yashaydigan va ular tomonidan o'zlashtirilgan qismiga etiladi. Ushbu tushuncha birinchi marotaba fanga qadimiy grek tarixchisi, geografi va filologi Miletli Gikati tomonidan kiritilgan. Bugungi kunda yer shar aholisi yildan yilga muttasil ko'payib boryapti. Bir yilda dunyo miqyosida aholining ko'payishini 80-85 million kishini tashkil etadi. Mana bir joyda ko'rib turibmizki, yer shari aholisining 1 milliarddan 2 milliardga yetguncha bo'lgan davri bu 1804 yilga kelib davom etgan bo'lsa, 2 milliardga yetish uchun ketgan vaqt 123 yilni tashkil etadi. 2 milliarddan 3 milliardgacha yil oralig'i, demak 33 yilni tashkil etadi. 3 milliarddan 4 milliardgacha aholi soni miqdori oshgacha ketgan davr bor yo'q 14 yilni tashkil etyapti. Yoki bo'lmasa, 5 milliarddan 6 milliardgacha yetadigan davr oralig'i 12 yilni, 6 milliarddan 7 milliardgacha yetadigan davr 14 yilni va hokazo 8 milliarddan 9 milliardgacha yetadigan davrni 26 yil deb beryapti. Bu albatta 8, 9, 10 milliardli yillar bular prognoz yillari, lekin hozirgi davrdagini ko'rishimiz mumkin. Masalan, aytaylik 6 milliarddan 7 milliardgacha yetadigan davr bor yo'q 14 yilda tashkil etganligini ko'rib o'tiribmiz. Demak, bundan ko'rinib turibdiki, aholi soni dinamikasidagi oraliq, davr oralig'i, yillar oralig'i tobora borgan sari qisqarib boryapti. Bu nimadan dalolat beradi? Bu yer shari aholisining yildan yilga juda tezlik bilan ko'payib borayotganini ifoda etadi. Mana ko'rib turibmiz jahon aholi sonining o'sishini, ya'ni davrlarda qaysi davrga kelib qanchalik tez oshib ketganligini. Aholi soniga ko'ra dunyoning peshqadam davlatlari bu albatta Xitoy, Hindiston, AQSh, Indoneziya va Yaponiya davlatlaridir. Oxirgi yilda aholisi soni, demak 100 milliondan oshgan davlatlar soni 12 taga yetdi. Jahon aholisi dinamikasi uning materiklar yirik mintaqalar taqsimlanishini mana ko'rib turibmiz. Albatta, bu yerda O'zbekistonning ham o'zining alohida o'rni bor. Buni o'zingizlar tegishlicha ko'rib o'rganib olasiz. Jahon aholi salmog'ining mintaqalar bo'yicha davriy o'zgarishini mana 14-yil va 2000 yil, bu albatta prognoz bo'yicha ko'rib olganmiz. Demak, ko'rib turganingizdek, yer shar aholisining soni borgan sari, demak, albatta ko'payadi, zichligi oshib boradi. Mintaqalar bo'yicha aholi sonining davriy o'zgarishining grafikida albatta mintaqalarda hammasida, demak, aholi soni o'sganligini ko'ryapmiz. Bundan tashqari rivojlanish darajasi turli davlatlar aholisining dinamikasi mana ko'rib turibmiz. Aholi sonining dunyo mintaqalarida o'sishi va yer shari bo'ylab aholining joylashishini ko'rishimiz mumkin. Shu jumladan O'zbekistonda ham aholining soni yildan yilga mana oshib boryapti. Hozirgi kunda respublikamiz aholisining soni 34 million kishiga yetdi va bundan ham oshib boryapti. Bugungi sizlar bilan mavzumiz mana shu. E'tiboringlar uchun rahmat. Xayr, salomat.